Assalomu alaykum, Tegrosanta kuzatuvchilari. Mana bir mijozimizga Xitoy paketimizni qilib berdik. Xo'p, ko'rishlar mumkin. Chaspa 2 xil. Bu yerda 7 3 размер i bor. Hop, bu yerda esa 9,5 qoradan qilib berganmiz. Rossiyada kerak. Keyin gullarimizni qilib berganmiz. Ko'rishlar mumkin. Yangicha fasonda. Xo'p, Xitoy paketlarimiz 9,5 ning 5 xil variantdan bor. Ko'rishlar mumkin. 1, 2, 3, 4, 5 xil. 7 3 tasi 3 размер i bor. 7 hisoblanadi. Chaspayni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, chaspaylari ham 6 xil variantda bor. Oqni 2 xil gulidan bor. Xo'p, qorani 2 xil gulidan bor. Baby blueni 2 xil gulidan bor. Ko'rishlar mumkin. Xo'p, keyin 4 metrli paketlarimiz ham bor. Xo'p, ko'rishlar mumkin. Bunisi 4 metrli. Birinchi variant, ikkinchi variant, bunisi uchinchi varianti. Bu ham juda go'zal chiqadi bunisi ham. Xo'p, Xitoy paketni xohlagan размер ingizda, xohlagan rangingizdan topисhingiz mumkin. Faqat Deko Center do'konimizda.